Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Mana yana ishlab chiqarishda davom ettiryapmiz. Oxirgi заказ lar olganmiz. Hozirda bir 200 komplekt narsalarimiz bor. Заказ lar ham bo'lyapti. Mana ayta tayyor mahsulotlar bo'lib chiqib ketyapti. Telefon qilishlaring mumkin. Ichlari mana 32 107 стенка mana qo'yyapmiz. Sotkini keyin 1,5, 1,6, buni 1,7lari bor. O'shanga qarab narx chiqyapti. Объём ga 700 mingdan qilib beryapmiz. 720 mingligi ham bor. 760 mingdan ham bor. To'rtta pog'onalilar. Agar telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa, краска li, без краска ham beraveramiz. Ular arzonroq chiqadi. Bitta larimiz bor, uchta pog'onali, mana 650 mingdan chiqyapti. Bo'ladigan oxirgi narxlarni aytyapman. Краска siz holatda, краска qilib bersak, uni ham hisobi qilinadi. 670, 680 beryapmiz. Поддон lari profildan, как положено, baquvvat 700 kilo ko'taradi profillarimiz, поддон lari. Endi mana yerda mana краска li holat turibdi. Buni ham qilib beraveramiz. Mana tayyor holatda. Bular o'sha aytganimdek to'rtta pog'onali, uchta pog'onali qilib berilyapti. Заказ berishlaring mumkin. Sizlar bilan aloqadamiz. Sherzodbek. Mana bular 680 ming beryapmiz. Ko'proq olsa kelishtirib beramiz. Inshaalloh заказ beraverasizlar. Sog' bo'linglar. Qo'qon, Yaypandan O'zbekiston tumani. 24 Pazolti 90lik 533 56 53, 90lik 533 56 53. Rahmat, sog' bo'ling.